Aqua Medline, biz bilan yengilmaysiz. Yana bir bor yurak ishemik kasalligi haqida suhbatlashamiz. O'sha qonda yurgan xolesterinlar qon tobining ichiga juda ham tez kirib oladi. 2008-yilda infarkt olganman, birinchi infarktni. Bitta stent qo'ydirganman dekabr oyida va yanvar oyida 3ta stent qo'ydirganman. Mana shu qon sirab qolganidan keyin mana bunaqa rangga ega bo'lar ekan bu. Agarda mabodo bu jarayon rivojlanayotgan bo'lsa, unda infarkt oldi holati. O'sha 4ta joyda tomirda tiqilish aniqlandi. Mana shundan keyin ahvolim og'irlashib qoldi. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda yana Puls 11:41 ko'rsatuvi. Biz ushbu ko'rsatuvimiz orqali kasalliklar haqida qisqa londa, ammo aniq javoblarni sizga taqdim etamiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Roziqul aka, bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi nima? Bilasan, Maftunaxon, biz avvalgi ko'rsatuvlarimizdan birida yurak ishemik kasalligi haqida gapirganimiz bois, bu borada teletomoshabinlardan ko'plab savollarni qabul qildik va yana bir bor bu xastalikni yoritib berishni oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, yana bir bor yurak ishemik kasalligi haqida suhbatlashamiz. Ko'rsatuvimizning bosh homiysi Aqua Medline tibbiyot markazi va albatta ko'rsatuvimiz bilan bog'liq savollaringiz bo'lsa yoki sizni salomatligingiz borasida savollar tug'ilgan bo'lsa 11:41 telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib murojaat qilishingiz mumkin. Demak, boshladik. Demak, birinchi ekspertimiz Aqua Medline tibbiyot markazida shifokor kardiolog bo'lib faoliyat yuritadilar. Tajikulov Bobur Hasanovich. Bobur aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Bobur aka, siz bilan yana bir bora didor ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Men ham xursandman. Yodingizda bo'lsa, biz siz bilan yurak ishemik kasalligi, ya'ni yurak qon tomirlarini siqilishi va uning natijasida yurakning aziyat chekish haqida gapirgan edik. Imkon qadar uni tekshirish, davolash usullari haqida maqsadlarga erishdik-ku, lekin oydinlashtirilmagan, yoritilmagan jihatlari ham yo'q emas ekan. O'shanda siz aytib o'tdingiz, xavf omillari haqida gapirganimizda ayrim bir xastaliklar, yondosh xastaliklar yurak ishemik kasalligini kelib chiqishi va avj olishida juda muhim ahamiyatga ega deb aytdingiz. Keling, aynan o'sha yondosh kasalliklar haqida gaplashsak. Hozir aytmoqchi bo'lgan yondosh kasalliklarim bu ham juda ko'p o'chiradi. O'tgan ko'rsatuvda ham takrorladik. Misol uchun qon bosimi balandligi, ya'ni arterial gipertoniya yurak ishemik kasalligi bilan deyarli 70-80% holatlarda birga keladi. Yana bir kasallik borki, qandli diabet. Bu kasallik ham yurak ishemik kasalligini rivojlanishida hattoki to'g'ridan-to'g'ri sababi bo'ladi. Kasallikni rivojlanishiga, og'irlashishiga sabab bo'ladi. Bu qanaqa yuz beradi? Qon bosimi ham, qandli diabet ham qon tomirlarga ta'sir ko'rsatadi. Soddaroq tushuntirganimizda, qon bosimi baland bemorlarda qon tomirining ichida kichkina mikro juda ham mayda travmalar, ya'ni teshiklar paydo bo'ladi. Jarohatlar. Bu jarohatlardan o'sha qonda yurgan xolesterinlar qon tobining ichiga juda ham tez kirib oladi. Demak, tomoshabinlarga alohida aytib o'tmoqchi edim, qonning miqdorida juda ko'p hujayralar, har xil oziq moddalar, mikroelementlar, vitaminlar bor, jumladan o'sha yog' moddalar, ya'ni xolesterinli ham, to'g'rimi? Qandli diabetda ham deyarli xuddi shunaqa jarayon yuz beradi, ya'ni o'sha ortiqcha qand miqdori ham qon tomiri devorini shikastlash xususiyatiga ega ekan va bu bunaqa qon tomirlarda aterosklerotik jarayon tezlashib ketadi bir necha karra. Shuning uchun yurak ishemik kasalligini oldini olish uchun yoki yurak ishemik kasalligi bilan og'riyotgan bemorlarni samarali davolash uchun bu yondosh kasalliklarni ham to'g'ri davolash, effektiv davolash juda ham muhim. Ya'ni asosiy kasallikni davolamasdan turib uning asoratini davolash bu samarasiz deb aytmoqchisiz. Insonda gipertonik xastaligi bo'lsa, qandli diabet holati bo'lsa yoki semizlik holatlari bo'lsa, ularda albatta yurakni tekshirish uchun ya'ni
zamin, sabab bir karra, bir necha karra ko'proq ekan. Keling, biz suhbatimizni aynan shunday holat bilan aziyat chekkan bugungi mehmonimiz bilan davom ettirsak, marhamat. Demak, studiyamizga Eshif Arabboy akani chaqiramiz. 1956-yil dunyoga kelganlar, Politexnika universitetida oliy matematikadan dars beradilar. Arabboy aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz, marhamat. Bugungi mavzuyimiz bu yurak ishemik xastaligi ekan. Shu borada sizni nima bezovta qilgan, nimadan aziyat chekkansiz? Assalomu alaykum, hurmatli aziz. Mana shu puls 11:41 ko'rsatuvining ishtirokchilari. Men 2016-yilgacha Toshkent davlat texnik universitetida matematika kafedrasida ishlab, matematikadan dars berib keldim. Endi shu borada ishlarimiz juda ham hali nima deydi, tanaffuslar juda ham qisqa bo'lganligi uchun tez ovqatlanib, tez darsga kirishga to'g'ri keladi. Shu paytda palapartish ovqatlangan hisoblaganmi, boshqaganmi, 2007-yilda qandli diabet kasalligi bilan kasallanib qoldim. Uni ham o'zim bilganim yo'q, lekin buni ham o'sha yaxshi insonlar bor ekan, ular aytishdi, mani fiziologik holatimni ko'rib, boshqa qilib, domla sizda bir o'zgarishlar bo'lyapti, aralab ketyapsiz, mana shunaqa suv soqyapsiz, boshqa hammasi so'rashdi. Keyin aytdim, demak qisqa davr ichida tezda ozib ketgansiz va ko'p suv iste'mol qilgansiz, shundaymi? Shularni aytgandan keyin bir doktorga uchrab ko'ring, u doktorga uchramagan edim bu paytgacha. Xullas, uchrab ko'rsam qandli diabet 13 chiqqan. Shundan keyin sekin davolashga, parhezga tushib davolanib yurdik. Lekin bu qandli diabet kasalligida ancha asoratlari ko'p ekan, ta'sirlari ko'p ekan, doriman bar davolaganimizman. Ba'zi hollarda uni hammasi har doim saqlab bo'lmas ekan. Shuni hisoblaganmi, 2014-yilda infarkt kasalligini oldim. Shu bilan mana doktorlar yaxshi davolab, avvalo Alloh xolarsa doktorlar sababchi bo'lib, mana yana hayotga qaytdik. Mana har kuni o'z vaqtida dorilarni ichib yurmiz, mana 6-5 yil bo'ldi. O'zingizni yaxshi his qilasiz? O'zimizni yaxshi his qilib yuribman. Borxazan, sizga bu borada savol bermoqchi edim. Mana bizni Arabboy aka misollarida tomosha qilib o'tirgan teletomoshabinlar orasida kimdadir faqat qandli diabet, kimdadir qandli diabet hamda ishemik yurak ishemik kasalligi barobar kelgan bo'lishi mumkin. Mana shunda insonlar nimalarga rioya qilish kerak? Qisqa londa 1-2-3 deb ayta olasizmi? Ya'ni tavsiya sifatida. Avvalambor to'g'ri ovqatlanishga, har kuni yetarli jismoniy aktivlikka, ya'ni kamida 30 minut har kuni yurib turishlari kerak, dorilarini vaqtida ichib yurishlari kerak. Shu bilan birga qondagi qand miqdorini albatta me'yorda ushlab yurish kerak. Bu borada endokrinolog bilan yaxshi ishlashimizga to'g'ri keladi. Va shifokor belgilagan muddatda albatta, hattoki o'zingizni yaxshi his qilsangiz ham, albatta shifokor belgilagan muddatda kelib, kerakli tashxislarni topshirib, chunki bizi qonda xolesterinni bundan tashqari nazorat qilib turishimiz kerak, u aniq bir darajaga tushishi kerak, me'yorda bo'lishi kerak. Arabboyga hozirgi kunda qand miqdori qanaqa sizda? 8-9 atrofida. Demak, o'sha endokrinolog yozib bergan dori-darmonlar, kardiolog yozib bergan dori-darmonlar, o'shanchun shundan oshirib yormayman deyapti, shuni ishlab turibmiz. Dori-darmondan keyingi holatingiz qanaqa? O'zingiz qanaqa his qilasiz? O'zimni yaxshi his qilaman, hozir yaxshi, bemalol haligi yana nima deydi, ijodiy faoliyatga qaytib ishlab turibmiz. Demak, shifokorlarni tavsiyalari sizga foyda berib kelmoqda. Arabboy aka, umuman tashrifingiz uchun rahmat. Doimo shifokorlar tashrifini kanda qilmasligingizni maslahat beraylik. Bu borada kichkinagina sovg'amiz ham bor. Akfa Midline tibbiyot markaziga aynan Bobur Hasanch ko'riklariga bepul mana sizga voucher, mana shu voucherni sizga topshirib qolamiz. Rahmat sizga. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Hozir Arabboy aka bilan suhbatlashganda qandli diabetda o'ziga qarab yurish kerak dedingiz. Nafaqat qandli diabetda, hattoki o'sha yurak ishemik kasalliklarida ham. Aynan nimalar mumkin yoki mumkin emasligi haqida ro'zuqlikka keling gaplashsak-da, yonimda turgan mahsulotlarning foyda va zararini bilib olsak. Bobur aka, marhamat. Demak, Maftunaxon bizning ananaviy oshxonamizning bekalari. Birinchi narsamiz bu go'sht. Mumkin yoki mumkin emas? Go'sht mahsulotlarini ba'zi turlari bizani kasallikda me'yordan ortib ketishi kerak emas. O'zi yurak ishemik kasalligida dietani eng asosiy o'zagi bu gipoxolesterinli dieta deb aytamiz, ya'ni xolesteringa boy mahsulotlarni biz chegaralashimiz kerak. Go'shtlar, qizil go'shtlar,
ya'ni mol go'shti, qo'y go'shti, ot go'shti, bular qizil go'shtligi kiradi. Bu go'shtlarda xolesterin ancha-muncha ko'p. Oq go'shtlarga nisbatan, ya'ni paranda go'shti, baliq go'shtlari, shuning uchun bemorlarga biz tavsiya qilamiz qizil go'shtni maksimal darajada kamaytirishga. Chegaralashga. Demak, oq go'sht, tovuq, paranda, baliq mumkin, qizil go'shtlar mumkin emas. Unda qayerga qo'yay? O'rtaga qo'yaymi? Mumkin emas. Ha yoki yo'q. Mumkin emas joyga qo'ya olasiz. Mumkin emas. Oldik. Keyingi mahsulotimiz bayramlar usiz o'tmaydigan shirinliklar. 100% mumkin emas. Nima uchun? To'g'ri. Qoida bo'yicha kuniga inson 24 soat davomida uzog'i bilan 50 gram shirinlik iste'mol qilinishi tavsiya etiladi. Mumkin emas ekan. Ko'katlar. Menimcha mumkin bo'lsa kerak. Ko'katlar juda ham foydali. Chunki ko'katlarda birinchidan o'sha mumkin emas degan mahsulotlarimiz bo'lmaydi, ya'ni uglevodlar va yog'li mahsulotlar. Undan tashqari ko'katlar, kraxmal yo'q. Undan tashqari ko'katlar bu kletchatka bo'lgani uchun ichak faoliyatiga ba'zida ba'zi ko'katlar ba'zi sabzavot mahsulotlarida xolesterinni o'ziga biriktirib olish xususiyatiga ega, shuning uchun bu foydali. Yana bitta savol, ko'katlarni yuvib ustiga tuz sepib yeydiganlar ham bor. Tuzni ko'pincha mumkin emas deymiz. Agar ko'katni ustiga tuz sepib yesak, bu foydali jihatlarini yo'qotmaydimi? Yo'qotmaydi, lekin boshqa bir xavf omili, ya'ni gipertonik xastalikni olib kelishiga mumkin, o'shaning uchun tuzsiz iste'mol qilish tavsiya etiladi. Undan tashqari ko'katlarning yana bir jihati bor, Bobur Hasanich, ko'katlar antioksidantlarga boy bo'lganligi sababli qon tomirlarining ichidan shikastlanishini oldini olar ekan. Demak, ko'katlar mumkin, mumkin yana va bir bor mumkin. Tavsiya qilinadi. Davom etamiz. Grechka. Albatta mumkin, chunki grechkada ham zararli yog' komponentlari bo'lmaydi, ya'ni xolesterin, to'yingan yog' kislotalar. Sabzavotlar va asosan sabzi bizga qo'yilgan ekan. Sabzavotlar ham mumkin. Biz aytamizki, kunlik miqdori 3-6 porsiyada bo'lish kerak deb aytamiz. Bu 300 gram, 600 gram degani meva sabzavotlarni. Meva sabzavotlar albatta foydali. Bu endi meva sabzavotlardan ham ko'ra shirinroq, hammasining ichidan eng yoqimlisi bo'lsa kerak, pomidor va bodring. Va foydalisi. Non turgan ekan, baton. Un mahsulotlari me'yordan ortib ketish kerak emas. Ba'zida biz majbur bo'lamiz me'yordan ham kamaytirishga. Sababi un mahsulotlari hammasi tarkibida kraxmal, uglevodlar saqlaydi. Bular energiyaga boy mahsulotlar hisoblanadi bemorlarimizda. Semizlikka, organizmda ulardan kelajakda yog' mahsulotlari paydo bo'ladi, xolesterin va hokazo. Shuning uchun me'yordan ortirib yubormaslik zarur. Bu esa mevalar, olma, nok, shaftoli. Albatta qandli diabeti yo'q bemorlarga bemalol mumkin. Qandli diabeti bor bemorlarga shirasi ko'p, mevalar ko'p tavsiya qilinmaydi. Yurak uchun esa foydali. Ayniqsa O'zbekistonniki bo'lsa. Albatta. Sutli mahsulotlar. Sutli mahsulotlarni yog'siz turlarini tavsiya qilamiz, chunki har holda sut mahsulotlari bu hayvon mahsulotlariga kiradi. Ular yog'li turlari o'zida ko'p miqdorda xolesterin. Ya'ni sut bo'lsa 1%lik, kefir bo'lsa yog'sizlantirilgani tavsiya etiladi. To'g'ri, brinza mumkin. Pishloq ko'p tavsiya qilinmaydi. Pishloq juda ham yog'li, xolesteringa juda ham boy. Xolesteringa boy. To'g'ri, brinza ham tavsiya qilinmaydi. Pishloq mumkin emas. Yog' yog' mahsulotlaridan faqat o'simlik yog'lari tavsiya qilinadi. Chunki hayvon yog'larida aytganimizdek xolesterin juda ham ko'p. Umuman olganda siz yordamingizda biz yurak ishemik kasalligiga, ayniqsa parhez masalalariga oydinlik kiritdik. Yana bir bor tashrifingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirib qolamiz. Rahmat. Rahmat sizga. Sağ bo'ling, rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, biz yurak ishemik kasalligi haqida gapirar ekamiz. Ming afsus, har doim ham uni parhez yoki dori-darmon bilan bartaraf qilish imkoniyatiga ega emasmiz va ayrim holatlarda jarrohlik amaliyotlarini qo'llashga ham majbur bo'lamiz va keyingi mijozimiz aynan shunday patsientlar toifasidan. Vohida Rustam akani chaqiramiz. 1951-yil dunyoga kelganlar. Rustam aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Biz yurak ishemik kasalligi haqida gapirar ekamiz. Keling, qisqacha sizni tarixingiz bilan tanishib chiqsak. Kasallik nimadan boshlangan?
avvalo men aytmoqchimanki, sizlarning oldingi ko'rsatuvlaringizni men ko'rdim. O'sha bemorlar qaysi bemor o'zini holatini tushuntirgan bo'lsa, shu holatlarning hammasi menda mavjud bo'lgan. Men avvalo 2008-yilda infarkt olganman, birinchi infarktni. Undan keyin 2012-yilda bitta stent qo'ydirganman, dekabr oyida va yanvar oyida 3ta stent qo'ydirganman. Ya'ni infarktdan keyin ham baribir yurak ishimining kasalligi holati saqlangan. Ha, o'sha 3ta stent qo'ydirganman. O'sha 3 stentdan keyin yana 6 yil aradan o'tib, 2019-yilda ahvolim og'irlashib qoldi. Yurak pristup bera boshladi, tinimsiz og'riq bo'lardi. Xuddi mana o'tgan safarki eshitirishda Sardor shifokorimiz qatnashganlar, o'zlari koronografiyani o'tkazdilar menda. Keyin tushuntirdilar, menga stent qo'yishda iloji bo'lmadi. Shuning uchun jarrohlik operatsiyasini o'tkazishni taklif qilishdi. Men rozi bo'ldim. Ana shu operatsiyani juda bir malakali Rossiya Federatsiyasida ishlab kelgan yaxshi shifokor menda shu jarrohlik operatsiyasini o'tkazdi. 3ta tomirni almashtirdilar o'sha. Lekin jarrohlik amaliyotigacha bo'lgan davrda stent qo'yilsa ham baribir qon tomirlarini torayish jarayoni davom etavergan. Buni sababi nimada? Siz shifokorlarni tavsiyalariga rioya qilmadingizmi? Parhezga rioya qilmadingizmi? Haqiqatan ham to'g'ri, lekin o'sha dorilarni sonini kamaytirib qo'ydim. Endi yaxshi bo'ldim degan gap bo'ldi-da menda. Shu e'tibor bermaganman o'sha. Shu dorilarni faqat 2taginasini ichdim, lekin qolganiga e'tibor bermadim. I ovqatda ham diyet qilmadim. Mana shu sabab o'sha kasallik menda tarqaldi. O'sha 4ta joyda tomirda tiqilish aniqlandi. Mana shundan keyin ahvolim og'irlashib qoldi. Demak, oxiriga borib hatto stent qo'yish imkoniyati ham bo'lmaganligi sababli, ha, o'shaning iloji bo'lmagandan keyin jarrohlik operatsiyasini o'tkazdilar menda. Keling, mana shu jarrohlik amaliyoti haqida suhbatni aynan mana shu amaliyotni o'tkazgan yurak jarrohi bilan birgalikda davom ettirsak, agar qarshi bo'lmasangiz. Rahmat. Melkulov Alisher Alimardonovichni hozirda chaqiramiz. Ular bugungi kunda Alfa Medline tibbiyot markazida kardioxirurg bo'lib faoliyat yuritayaptilar. Alisher aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Hurmatli teletomoshabinlar, Alisher aka, Rossiya Federatsiyasining, nafaqat Rossiya Federatsiyasi, dunyoda nomdor bir Bakulov nomli katta bir muassasada ko'p yillar faoliyat yuritib kelgan bizni hamyurtimiz, hozirgi kunda baxtimizga bu inson O'zbekistonda Akfa Medline tibbiyot markazida faoliyat yuritib kelmoqdalar. Bevosita maqsadga o'tsak, jarrohlik amaliyot haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Ko'pchilik holatlarda afsuski yurak ishemik kasalligida davolashda konservativ metodlar effektga yetarli ko'ngildagidek natija bermaydi. Shuning uchun olimlar koronar shuntlash operatsiyasini ixtiro qilishgan. Koronar shuntlash operatsiyasini asosiy maqsadi, mohiyati bu aterosklerotik jarayon natijasida hosil bo'lgan to'siqlarni aylanib o'tuvchi aylanma yo'llar hosil qilish va shu orqali yurakni qon bilan ta'minlanishi buzilgan sohalarini qon bilan ta'minlanishini yaxshilashga qaratilgan. Ko'p marotaba eshitgandan ko'ra bir marta ko'rgan afzal deyishadi. Biz ota-bobolarimiz qoliga ibora. Keling, mana shu jarayonni teletomoshabinlarimiz uchun ko'rgazmali ashyoda birgalikda namoyon qilsak. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, mana bu bizning yuragimiz va yurakki yuqorida kardiologlarimiz aytganidek ikkita toch tomiri bor. İkkita toch tomiri qon bilan ta'minlaydi. Bu chap toch tomiri va o'ng toch tomiri. Mana aterosklerotik jarayon natijasida yillar davomida xolesterin plakchalar hosil bo'lib, o'sha plakchalar qonda o'tkazuvchi faoliyatini cheklashga va oxir oqibatda buzilishiga olib keladi. Qonning harakatiga to'sqinlik qiladi. Keling, men bu jarayonni davom ettiring. Demak, sariq bu bizda o'sha aterosklerotik plakchalar. Plakchalar. Asta-sekinlik bilan qon tomirini to'liq yopib qo'yishigacha olib kelishi mumkin, shundaymi? Ya'ni bu jarayon bu yerda davomiy bo'lishi mumkin ekan va oxir-oqibat hozir hurmatli teletomoshabinlarga ko'rsatib beramiz. Tasavvur qiling, bu bizning yuragimiz. Yurak qizil rangda. Mana shu qon sirab qolganidan keyin yuragimiz asta-sekinlik bilan mana bunaqa rangga ega bo'lar ekan. Bu
infarkt oldi holati deb baholasak bo'ladimi, Alisher aka? Agarda mabodo bu jarayon o'tkir rivojlanayotgan bo'lsa, unda infarkt oldi holati. Demak, men bu yerda to'sqinlik bo'lganidan keyin yurakning bu sohasi aziyat chekadi. Qon aylanishi buzilib, o'sha tomirni pastki qismida qon bilan ta'minlanish buzilishi oqibatida bemorda klinik belgilari paydo bo'ladi. Ya'ni bu og'riq, hansirash, qo'lga og'riq berish, sahasida og'riqlar achitib, og'rishlar bilan barchasida bo'lgan bo'lsa kerak. Buni hammasi bemorni hayot sifatini yomonlashtiradi. Chunki bemor oldin tez harakat qilib yurgan bo'lsa, unda ma'lum bir salgina harakat qilsa og'riqlar paydo bo'lib, harakatni to'xtatishga, dam olishga majbur bo'ladi. Bu bemor uchun belgi. To'xtagin, ko'ringin, vrachlarga borib ko'rsatgin. Bu organizmda, yurakda qon yetmayapti deb signal. Albatta, bunday alomatlarga hurmatli tomoshabinlar, biz diqqatli bo'lishimiz joiz ekan. Shunday holat ro'y berdi. Dori-darmon qildik, yordam bermadi. Stent qo'ydik, yordam bermadi. Keyingi qadamimiz bu nima? Iloji bormi? Keyingi qadam bu aorta koronar shuntlash operatsiyasi. Uning mohiyati nimada? Aorta koronar shuntlash operatsiyasining mohiyati bu bemorni o'zidan tomirchalar olinadi. Va mana shu aterosklerotik to'siqdan pastki qismiga tikiladi. Aylanma yo'l hosil qilinadi. Bitta qismi koronar tomirga, ikkinchi qismi esa yurakdan chiquvchi yirik tomir, bu aorta. O'sha tomonga ulanib, aylanma yo'l hosil qilib, o'sha orqali qon aylanishi buzilgan sohalarda qon aylanishini yaxshilanib tiklanadi. To'qimalar yana oldingidek o'z holatiga qaytib, bemor o'zini yaxshi his qilib boshlaydi. Alisher aka, bilasizmi, biz ko'p yurtdoshlarimiz tom orqalari bor. Mana shu aylanma yo'lni o'rnatish bir qandaydir qo'shimcha ariq qazishga o'xshash jihati bormi, yo'qmi? Shunaqa o'xshatish qilsak ham bo'ladi. Da, mabodo mana tasavvur qiling, truba. U trubaga chiqindi tiqilib qoldi. Truba to'liq yopildi va shu chiqindini tozalashda iloji yo'q. Unday holatlarda biz truba orqali suv oqqan sohaga suvni yo'naltirishimiz uchun yangi yo'l hosil qilishimiz kerak. Unda o'sha boshqa turbani yoki ariqchani qazib, aylanma yo'l hosil qilib, suvni o'sha joyga yo'naltiramiz. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, bu qon tomirlari tabiatan inom etilgan mana shu ariqchalar bo'lsa, bular to'liq yopilib qolgan holatda biz sun'iy yo'lakchani hosil qilar ekamiz. Demak, bular davolangan, stentlar qo'ygan, bularni hammasi besamar bo'lganidan keyin oxir-oqibat mana shunaqa aylanma yo'l qo'yishga majbur bo'ldingiz. Alisher aka, mana aylanma yo'l dedingiz, mana shu endi bamisoli shlang. Bu nimadan yasaladi? Bu bemorni o'zidan olinadi. Bu aorta arterial shunt va aorta venos, ikkita tipdagi shunt bor. Shunt nima degani? Shunt degani bu naycha. Naycha degani, aha. Da. O'sha aylanma yo'l uchun ishlatiladigan naycha. Sun'iy naycha. Sun'iy emas, o'zidan tabiiy naycha, tomiri. O'sha tomir olingandan keyin tomir olingan joyda hech qanaqa ziyonli holat bo'lmaydimi? Chunki tomir hamma joyda kerak-ku. Va qayerdan olinadi bu tomir? Ziyonli holat bo'lmaydi, chunki bu tomir aortavenoz tomir olinadigan bo'lsa, bu oyoqdan olinadi. Oyoqda yuzaki va chuqur venalar sistemasi mavjud. Biz yuzaki venadan katta teri osti venasini olamiz. Qolgan chuqur va qolgan yuzaki venalar hisobiga qon aylanishi buzilmaydi, davom etadi. O'z normal faoliyatini yuritaveradi qon aylanishi. Aytingchi, jarrohlik amaliyoti qachon o'tkazildi? 2 may kuni menda shu jarrohlik o'tkazildi, operatsiyasi. Bir kun reanimatsiyada yotdim, bir hafta palatada yotdim. 6-chi kuni menga javob berishdi. Juda yaxshi, 2 oy oldin bo'lgan ekan. Alisher aka, tibbiyotda bir qoida bor, mezon. O'sha biz amaliyotga oshirgan, biz qilgan ishimizni samarasini ifodalash, bu mijozi qoniqishi.
sizni operatsiyagacha, mana jarrohlik amaliyotgacha va jarrohlik amaliyotidan keyingi holatingiz borasida o'zgarish sezdingizmi? Albatta o'zgarish sezdim. Mana bugungi kunda men operatsiyagacha umuman joyimda yotib qoldim. Yurolmay ham qoldim. Mana operatsiyadan keyin 2 oy o'tdi. Hozir hammasi bitib ketdi. Operatsiya qilingan joylar o'zimni yaxshi his qilyapman. Hech qanaqa og'riq, hech narsa yo'q bugungi kunda. Hozir hattoki ishga ham chiqib ketdim. Mahallada rais bo'lib ishlayman. Moshina ham haydab yuribman hozir. Harakatlarda bemalol. Ofarin, ofarin. Albatta 100 ga kirib yurishingizni tarafdorimiz, lekin bitta sharti bilan shifokorlaringiz bergan tavsiyalarga albatta rioya qiling. Hatto sun'iy qon tomir bo'lsa ham baribir o'zingizniki, uni asrab avaylashingiz kerak. Tashrifingiz uchun albatta minnatdorchilik bildirib qolamiz sizga. Rahmat. Va sovg'amizni qabul qilib olasiz. Akfa Medline tibbiyot markazidan xuddi shu o'zingizni shifokoringizga bepul yo'llanma va maslahatlar uchun. Bu voucher sizga. Klinikamizda kutib qolamiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Bilasizmi Alisher aka, bir quvonarli holat, mana shunday murakkab yurakda o'tkaziladigan jarrohlik amaliyotlari hozirgi kunda O'zbekistonimizda, jumladan klinikamizda amalga oshirilyapti. Eng qizig'i Maftunaxon hozirgina bizga tashrif buyurgan mehmonimizga bu jarrohlik amaliyotini hattoki xorijlik mutaxassislar qilishdan bosh tortishgan va bizning mutaxassislarning sharofati bilan bu inson hozirgi kuni mana sog' omon o'sha mahallalariga, oilasiga bir naf tegib yurgan bir inson bo'lib yashab yurib kelmoqda. Shundaymi Alisher aka? Ha, shunaqa holat bo'lgan. Bu bemorni xorijlik mutaxassis ko'rib bosh tortgan. Bu bemorni ahvoli kundan-kunga og'irlashib boravergan. Oxirgi paytlarda pristublar mana shu xuruj davomiyligi 5 soatlargacha davom etib qolgan. Bizni oldimizga turmush o'rtoqlari keldilar. Ko'zlarida yosh, shu bir chora topmasalaringiz bo'lmaydi deb rosa najot izlab kelgan. Najot izlab keldi. Operatsiyani qildik. Mana Xudoga shukr. Jarrohlik amaliyotini qilmaganda oxiri infarkt va uni boshqa asoratlari bilan hattoki o'lim bilan tugashi mumkin edi. Chunki jarayon asosiy qon tomirining boshlang'ich qismida joylashgan edi. Keling, baribir tabib tabib emas, boshidan kechirgan tabib deydi. Bir emas, ikkita mehmonimiz bor. Aynan ana shunday jarrohlik amaliyotini boshidan kechirgan o'sha mehmonlarni taklif qilib, ular bilan suhbatni davom ettirsak, marhamat. Famin Viktor 1947-yil dunyoga kelganlar va Usmonov Rustam aka 1958-yil tavallud topganlar. Добрый день, приветствую, Виктор Ака, проходите. Ассаламу алейкум. Усман Ака, ассаламу алейкум. Шкелевсиз, мархамат. Добро пожаловать. Ну, наверное, начнем с вас. Виктор Ака, мы сегодня говорим о ишемической болезни сердца, о методах решения, в частности, об операциях. Нам бы хотелось узнать вашу историю, с чего все началось, что вас беспокоило, с чем все завершилось. Вначале я хочу поблагодарить моего, как говорится, спасителя. Потом перед этим был кардиолог Сардор. С них это, как говорится, все началось. И вообще всему коллективу вот этой больницы огромное спасибо. Нас смотрят миллионы телезрителей, и им очень интересна ваша история. Потому что схожих моментов очень много. С чего все началось? Я перенес 2 инфаркта. Вот. Но после второго инфаркта, оказывается, это было уже поздно стенд ставить. Вот. И начались приступы. Вначале, ну, месяц один раз там. А потом дошло, что на дню 2-3 раза приступы у меня. Жжение, страшная боль. Alisher aka, ana Viktor akani holatlari bo'yicha nima qo'shimcha qila olasiz? Qo'shimcha qilib, bu bemorimizning ahvoli juda og'ir edi. Albatta, ikkita infarktdan keyingi holat tasavvur qilish ham qiyin. Yurak faoliyati keskin buzilishi va o'pkada otek legких degan tushuncha bor meditsinada. O'sha holat bilan kuzatilgan va reanimatsiyada bemorimiz 10 kuncha yotgan, davolangan. Yurak faoliyati buzilganidan keyin o'pka ichida suv yig'ilish. Suv yig'ilib, yurak o'tkir yurak yetishmovchiligi natijasida klinikamizda koronarografiya
qilganimizda yurakni boyna aytib o'tganimizdek ikkita qon tomirdan ta'minlanishini eslatib o'tdik. O'sha bitta tomiri o'ng koronar tomir to'liq yopilib qolgan va chap koronar toch tomirini boshlang'ich qismida, boshlanadigan qismida 95%lik stenoz holati, ya'ni 95%ga blok to'siq borligini aniqladik. Ya'ni teletomoshabinlarga tushunarli bo'lishi uchun yana bir takrorlamoqchi edim. Ikkitagina qon tomir bo'lsa, bittasi to'liq yopilgan, ikkinchisi 95%ga yopilgan. Bu mubolag'asiz, ya'ni bu inson hatto o'lim yoqasida turgan holat bilan qandaydir o'xshatish qilsa bo'ladi, shundaymi? Va siz jarrohlik amaliyotini o'tkazdingiz. Bundan tashqari bemorda o'pkasida xronik surunkali kasalliklar bo'lgan. Keyin biz ishlab turgan yurakda jarrohlik amaliyotini bajardik. 4 ta shunt tikdik. Operatsiyamiz natijasini mana studiyada ko'rib turibmiz. Bir emas, baravariga 4 ta yangi qon tomir qo'yildi. 4 ta qon tomir tikildi. Последний вопрос, Виктор Аке. Ваше самочувствие до и после? До операции я уже сказал, что страшные боли были, они участились, это довольно часто это стали. А сейчас я вот после операции хоть бы раз я что-то почувствовал. То есть никаких болей, ничего? Никаких, нет. Я не чувствую, где у меня, да, сердце. Отлично. Дай Бог вам долгих лет жизни, спасибо, конечно же, спасибо, здоровья. Спасибо. С вашего позволения, ikkinchi mehmonimiz Rustam aka, assalomu alaykum. Yana bir bor, endi mavzudan xabaringiz bor. O'zimga qarab dorini vaqtida ichirdim, keyin oxirgi payt sal dorilarni kamaytirib qo'ydim. Vaqtida ichmadim. Shu bilan 2019-yil yanvar kuni yengildan keyin 2-3 kundan keyin ertalab o'rnimdan turib yurdim. Yuz qo'lim yuvib yursam, o'sha yerda sovuq yer chiqdi. Sovuq yer chiqarkan, keyin ochdim, achishib o'tirib qoldim yerga. To'satdan. To'satdan. Ungacha unaqa bo'lmayapti. Siraz bildimki, yurak. Yuragim. Men dori ichdim, dori ichgandan sal qo'yib yubordim. Yana bir kun yurdim, qarasam bo'lmadi, o'zgarish bo'lmadi. Kardiografiya qildi. Endi qarasa tomirlarim hammasi yopilgan ekan. O'shandan keyin operatsiyaga rozi bo'ldim. Bu yo Alisherjon Rossiyadan bu yoqqa hali kelmagan ekanlar. Telefon qilib chaqirtirishdimi, chiqib keldilar deb birinchi bo'lib meni operatsiya qildi. Yuragini to'xtatmasdan qilaman deyishdi. O'sha ham rozi bo'ldim. Albatta. Qo'rqmanglar, operatsiya ikkinchi kunidan o'rnimga turib yurib ketdim. Bemalol harakat qildim. Qo'rqmanglar. Oparin, endi jarrohlik haqida alohida savol beramiz sizni xaloskoringizga. Lekin bizni qiziqtirgan bir savol bor. 2000-yil boshida infarkt boshingizdan kechirgan ekansiz-da. Uni ko'rinishi ham mana shu yanvar oyida bo'lgan holatga o'xshashmidi? Shunaqa bo'ldi. Shunaqa bo'ldi. Nimaga yurdingiz uyda? Bir kun yurdim. Nima bo'yisdan? O'tib ketadi deb o'ylaganlar. O'tib ketadi deb o'yladim. Men har kun kechqurun yurardim. O'sha yurayotganda bir ikkita ani boy mashina dedingizki motori to'xtab qoladi. O'shanga o'xshab to'xtab buksavatib qoldi. Ha, demak alomatlarni sezib. Alomati bo'lganiki, sirat men telefon qildim. Yetti Nodirjonga, Nodirjon keling, bu yerda mutaxassislar bor. Tekshirib ko'ramiz deydi, o'sha kardiografiya qilib. Keling, yuragingizni batafsil holat haqida ma'lumotni yuragingizni to'g'ri ma'noda qo'llarida ushlagan insonga bersak, bu savolni Alisher aka, Rustam aka holatlar haqida. Rustam aka ham ko'pchilik bemorlarimiz qatori shu kasallikda cho'zib. Kasallikni o'zi emas, uning asorati yiqitib qo'ygandan keyin murojaat qilganlardi. Da, o'sha murojaatni kechiktirib yurgan. Keyin kasallikda asorati paydo bo'lgandan keyin murojaat qilishga majbur bo'lgan. Bizda klinikamizga murojaat qilgandan keyin koronarografiya tekshiruvi qilindi. Bu holatda umuman yurak ishemik kasalligini ga to'liq tashxis qo'yish uchun koronarografiya tekshiruvi bu oltin standart hisoblanadi va to'liq yurak koronar o'sha toch tomirlari holati haqida to'liq informatsiyani bera oladigan instrumental tekshiruv. Bu tekshiruvni o'tkazganimizdan keyin bemorimizda ko'p sonli shikastlanish aniqladik. 3 ta tomiri yopilib qolgan va 2 ta tomiri 85-95% ga
to'siq paydo bo'lganini aniqladik. Adashmasam bu juda qoniqarsiz natija. Juda qoniqarsiz. Har xil soniyada bu bemorimizda shu ishlab turgan ikki tomirdan bittasi agar yopilib qolganda unda takroriy infarkt va shu bilan to'satdan yurak o'limi holati kuzatilishi mumkin edi. Xudo ko'rsatmasin albatta. Va qanday muolaja amalga oshirildi? Bu bemorimizga ham koronar shuntlash operatsiyasini qildik. Koronar shuntlash operatsiyasini ishlab turgan yurakda 4 tomir tikildi. Shundan 2-tasi oyog'idan olingan aortovenoz shunt va 2-tasi tosh suyagining yonidan o'tadigan aortoarterial shunt. Ya'ni barcha qon tomirlari o'zlarining. O'zlarining koronar shuntlash operatsiyasida barcha tomirlar bemorning o'zidan olinadi. Suhbatimiz davomida bir necha marotaba Rustam aka ham aytib o'tdilar, ishlab turgan yurakda jarrohlik qildik dedingiz. Bu nima degani? Demak, ishlamay turganda ham qilsa bo'ladimi? Koronar shuntlash operatsiyasining 2 turi bor. Bu ishlab turgan yurakda va to'xtatilgan yurakda sun'iy qon aylanish apparati yordamida yurakni to'xtatib amalga oshirish mumkin. Yurak ishlamay turadi, butun 3.5 litr qon boshqa asbob orqali shu sun'iy qon aylanish apparati o'pka yurak funksiyasini bajarib vaqtinchalik bajarib turadi. Ishlab turgan yurakda amaliyotni bajarishda qanday afzalligi bor? Ishlab turgan yurakda bajariladigan operatsiyalar bemorlar uchun juda ko'p afzalliklari bor. Birinchidan bemorni tiklanishi tezroq kechadi. Ya'ni yuragi to'xtatilmaydi. Bemor tezroq o'ziga keladi. Bemor tez orada bo'limga o'tkaziladi va o'sha bo'limga o'tkazilgan kundanoq sekinlik bilan harakatlanib yura boshlaydi. Butun dunyoda mana misol 100% koronar shuntlash operatsiyasini oladigan bo'lsak, o'shani 80% to'xtatilgan yurakda qilinadi. Qolgan 20% ishlab turgan yurakda qilinadi. Sababi ishlab turgan afzalligi ko'proq. Sababi jarrohga to'xtatilgan holatda bajarish asab tizimiga osonroq, ishlab turgan yurakda texnik jihatdan salgina murakkabroq. Ya'ni har qanday jarroh o'sha operatsiyani amalga oshira olmaydi. Ofari, hurmatli teletomoshabinlar, hozirgi kunda O'zbekistonimizda mana ko'rib turganingizdek, yurak jarrohligining hatto eng murakkab shakllari ham amalga oshirilar ekan, albatta biz bundan faqat va faqat xursandmiz. Umuganda nima deymiz? Biz bugun ko'rsatuvimizning barcha mehmonlariga, jumladan Viktor aka, Rustam akaga uzoq umr tilab qolamiz. Sog'lik, omonlik, долгих лет жизни, конечно же, здоровья, безмерного здоровья. Tashrifingiz uchun rahmat. Kichkinagina sovg'amiz bor, u nasiz небольшой подарок. Mutaxassis ko'riklariga bepul voucher. Это наш voucher. Бесплатный voucher на посещение вашего любимого специалиста. Так что ждем вас в своей клинике. Только правильно, в хорошем состоянии духа и здоровья. Албатта сог-омон холатта. Мехмон болышыңызны. Тилакдошимиз. Рахмат сізге. Mana Maftunaxon biz Alisher aka bilan o'sha aorta koronar shuntlash, ya'ni yurakka sun'iy qon tomirlarini joylashtirish haqida ko'p gapirdik. Shaxsan o'zim bu operatsiyalarni ko'plab ko'rganman, lekin Maftunaxon, ko'plab teletomoshabinlarimiz bu jarrohlik amaliyotini ko'rishmagan, tasavvur ham qilisha olmaydi. Keling, aynan Akfa Medline tibbiyot markazida Alisher aka tomonidan bajarilgan mana shunday jarrohlik amaliyotini birgalikda tomosha qilsak, marhamat. Yaxshi bo'lardi. Man Emustafa bo'laman, Ramazanovich. 1952-yilda tug'ilganman. Buxorodan bo'laman. Meni aslida shu 2 oy ichida shu yurak bezovta qildi. Juda ham qattiq og'riydi. Undan keyin oyoqqa urdi. Ana bu yoqqa urdi. Ha. Ana shuni meni Buxoroga yotganda tavsiya qildilar. Ana shu yursam tamom. Umman yurmaysam kerak menda. Yurdim o'sha 5 metr yemanmi? 20 metr yuribmi, o'zi yurib bilmaydi. Avlodlarim shunday emasdi. Yosh kambort o'lib ketdi. Bugun nasib bo'lsa soat 8:30 da boshlaymiz dedi Alisherjon, vrachimiz. Qizim universitetda 4-chi kurs. Shuni ham chiqaray, to'yini ko'ray deb orzu qilib o'tirmanda bacham. Kecha hamma analizlarni topshirdim. Hammasini yaxshi dedi. Xudoga shukr qani. Bir
bemorda koronarografiya tekshiruvi natijasida 3 ta tomirida o'zgarish topildi. Shuning uchun bemorga hozir biz aorta koronar shuntlash operatsiyasini o'tkazishni rejalashtirganmiz. Ishlab turgan yurak. Qaytadan dunyoga keldim men. Qaytadan yigit bo'ldim men. Operatsiyadan oldim 5 metr ham yura olmas edim. Ana nodimni qo'yaring. Qanaqa qizlar turib kelaman. Biz endi chetda davlatga borib yurmaymiz, ko'ryapsiz. Ana bir hafta ichida men 3 kun ham o'tmadim bacha. 2 soat ichida men 9 bular. Yurish dedilar. Nega o'q qon bilan aylanib boshqa yo'lga. Ko'rganim shu. Yurib olmas edim 5 metrman. Hozir meni pastga tushirsang, agar men 5-chi etajda turibman. O'zim tushaman, o'zim chiqaman 5-chi etajga, birinchi etajga. Mana xudo taqdirida endi 10 orzu umidni yashasam bo'ladi. Anaqa aytgan edim. Qizim o'qiyapti, universitetda 3-chi kursda, Rus-Turkda, Buxorodagida. Xudo taqdirida ananing to'yini ko'raman endi men. Mening o'shani ne umidlan qirlaga o'qish tavrlarga qo'ymadim. 1.5 oycha shunday kasal bo'lib men o'ladigan odamni dunyoga qaytardilar qishmen. Shu qadar derni Alisher degan vrach iloy nega kirsin? Bachalarimni uzun ko'rsin. Hurmatli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, aynan mana shu jarrohlik amaliyoti bir necha kun avval Akfa Medline tibbiyot markazida amalga oshirildi. Bu bemorimiz hozirgi kunda o'zini yaxshi his qilyaptilar, sog'-omonlar, lekin uzoq yo'l Buxorodan kelganligi sababli aynan bu ko'rsatuvimizga tashrif buyura olmadilar. Ularga salom yo'llaymiz va keyingi ko'rsatuvlarimizda albatta ularni mehmon sifatida taklif etamiz. Alisher aka, bugun ko'rsatuvimiz ham nihoyasiga yetib bormoqda. Albatta, juda murakkab, muhim xastalik bo'lgan yurak ishemik kasalligi haqida barcha bergan ma'lumotlaringiz, tavsiyalaringiz uchun sizga rahmat deymiz. Albatta, qo'lingiz dard ko'rmasin va bunday buyuk kasbingizga faqat rivoj va zafarlar tilab qolamiz. Alisher aka, rostdan ham aynan yurak operatsiyasiga bog'liq bo'lgan xayollar hamisha qo'rqinchli bo'lgan, bunchalik oson va og'riqsiz o'tadi degan bir avval boshdan murojaat qilsa oson kechadi degan bir xayol bugundan boshlab tomoshabinlarimizda paydo bo'ldi. Buning uchun sizga va boshqa doktorlarimizga kattakon rahmat aytamiz. Alisher aka, tashrifingiz uchun rahmat sizga. Rahmat sizlarga ham taklif qilganingiz uchun. Tashrif ko'rishingiz uchun rahmat. Ro'zuqul aka, rostdan ham insonning organizmida yurakning ahamiyati juda ham katta va mana shu yuragimizni sog' salomat saqlashimiz, uni o'z vaqtida ko'rikdan o'tkazishimiz bu bizning zimmamizga yuklangan mas'uliyat hisoblanadi. Albatta, homilaning 24 kunligida ilk marotaba zarba urgan yuragimiz umrimiz mobaynida 3 milliard marotabagacha zarba urar ekan va buni har bir zarbasi sog'lom bo'lish uchun albatta biz yuragimiz qon tomirlarini ehtiyotlashimiz kerak do'stlar. Shu bilan bugungi ko'rsatuvimiz yurak ishemik kasalligiga bag'ishlangan ko'rsatuvimizga yakun yasarkamiz. Sizga cheksiz sog'lik salomatlik tilab qolamiz. Bu puls 11:41 ko'rsatuvi edi. Eslatib o'taman, ko'rsatuvimizning bosh homiysi Akfa Medline tibbiyot markazi va albatta salomatligingiz bo'yicha savollar bo'lsa 11:41 raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Azizlar, o'zingizni asrang, sog'-omon bo'ling. Salomat bo'ling. Akfa Medline, biz bilan yengilmaysiz.
Demak, bugungi mavzuimiz allergiya. Allergiya o'zi nima? Beskontrolli prijom antibakteriyalnih preparatov. Nasldan naslga o'tadimi? Allergichkie zaboleyaniya po nasledstvu ne peredayut. Nafas oldik, lekin nafas chiqmayapti. Oddiy inson nafas olayotganda uni mushaklari qimillamaydi. Bronkial astmadan to'liq qutilsa bo'ladimi? Tanaga infeksiya tushsa, bu darrov o'sha bronkial astmani qo'zitib qo'yishi mumkin. Sizda 2 tomchi qoningizdan umuman allergiya bormi yo'qmi aniqlab berish imkoniyatiga ega ekan. Nafas qolgandan keyin bemor ahvoli yomonlashadi.